Mana, azizlar, ishonmaganlar uchun YouTube kanaliga to'liq videosini joylashtirdik. Hech qanaqa скидка yo'q, yo'q degandiklar, mana. Umarjon, bu kishi sotuvchi. Yaxshi bola. Yana shu Umarjon. Kelishaveradi, negativlarga bemalol yetkazasizlar. Arzon narxda otaman. Nechta odam bor? Bitta odamni gapiga qarab turib muhokama qilmaysizlar. Xalqqa eshitish kerak, bitta odamni. Negativ ko'p, xalq ham ko'p. Keyin bitta kelaversanglar, bitta opa borlar, mana Zuhra opa. Shu baqir chaqir bo'layotgan bo'lsa, shu kishi degan bo'ladi. Mana bemalol kelaverasizlar. Shu baqir chaqir bo'ldimi, shu opa bo'lgan bo'ladilar. Ha, ko'pchilik so'radi, qachongacha davom etadi deb. Shu mana sharq gilamlari 25gacha yopiladi. Shu oyda sentyabr, oktyabrda 25gacha yopiladi. Ungacha kelaveringlar. Mana devorlarga avval eslasanglar, mana gilamlar juda ko'p edi, bilasizlarmi? Mana tepadagi gilamlar ham qolmadi. Hozir qolgan полный mana склад dagilar ham shular qoldi. Mana склад dagilar ham shular qoldi. Hamma размер ni topasizlar, o'zlaringiz kerakli размер larni topasizlar. 12 viloyatda arzon nomerlarni qoldiraman, azizlarim. Toshkent bozori YouTube kanalimizga, Instagram kanalimizga obuna bo'lish esdan chiqmasin. Biz faqat sizlar uchun yaxshi-yaxshi joylardan kontentlar qilamiz. Bilasizlar, Toshkent bozori bu reklama kanali. Sizlar uchun layklarni ayamanglar, bomba qilinglar. Faqat gilamni reklama qilmayman. Undan tashqari Instagram kanaliga kirsanglar, biza siz uchun juda ko'p mahsulotlarni reklama qilganmiz. Оптом joylardan, ishlab chiqaruvchilarga joylardan. Keyin reklama bermoqchi bo'lganlar diqqatiga ham bemalol kirib bizlarga Toshkent bozoriga reklama bersanglar bo'ladi. Instagram kanalimiz, Allohga shukur, hozirda 691 mingta bo'ldi. Bu Allohga shukur juda yaxshi результат deb hisoblaymiz. Shuncha aholi bor, Telegram kanalimiz ham bor, bilasizlar. Mana shu biz reklama qilardik. Mana результат ni bemalol ko'rsanglar bo'ladi. Lekin sizlar layk bosib qo'yinglar. Sizlar uchun harakat qiladi Toshkent bozori faqat. Hozir o'zim kamerachim tomonda kamera olib yurganligi sababli o'zim yuzimni ololmadim. Shunaqa gap, jigarlar, iltimos, yaqinlar tarqatib qo'yinglar, nomer qoldiraman. Shu paytda foydalanib olinglar. Keyin ko'pchilik o'zicha, ko'pchilik emas, bir ikki negativ yozadi, yolg'on ekan, bordik, qolmadi deb. Shu payt bormi? Shu payti foydalanib olinglar. Dastlabki xizmatlardan ham foydalanib olinglar. Darrov videoni o'tkazishga shoshilmanglar. Man gilamlarni zo'ridan, faqat gilam reklama qilmaymiz, eslaringdan chiqarmanglar. Undan tashqari гостиница lar bor, kiyim kechaklar bor, игрушка do'konlar bor, оптом joylar. Toshkentda 12 viloyatdan reklama olamiz. Ko'p joydan reklama olganmiz. Shunaqa gaplar, jigarlar. Hammalaringizni yaxshi ko'ramiz. O'zlaring ehtiyot qilinglar. Nomerlarni qoldiraman. Описание ga kirib, telefon qilib kelinglar bemalol. Obuna bo'lish esdan chiqmasin. Shu videoni yaqinlar tarqatib qo'yinglar. Bu Turkiya, турецкий gilamlar mana bu. Turkiyaning mana shular. Shunaqa gap. Скидка ni bombasi faqat bizda. Hammalaringizni yaxshi ko'ramiz. Obuna bo'lish esdan chiqmasin.